Assalomu alaykum, hurmatli mollar. Xabaringiz bor, oxirgi paytlar bizga pasport berilishi ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokama qilinib, katta shov-shuvlarga sabab bo'lmoqda. Shu sababdan men hozir shaxsan Oliy Majlisdagilar bilan ko'rishdim. U yerda ham o'zimizikilar ko'p ekan. Xullas, ertaga hammangiz galstuk taqib, pasportning stoliga borasizlar. Pasportni olgandan so'ng pravaga ham harakat qilamiz. Endi esa do'stlar, bir bazm qilaylik. Jahongir ukam, bitta yangisidan ol. Ey, to'xtat to'yni Jahongir. Qanaqa pasport molpamlar? Cho'chqa turganda molga beradimi? Hoy cho'chqa miya, sen o'zingdan kim yasab olding? Pravini borib Rossiyada kachat qilasan. Bu yer O'zbekiston.